Sirdaryo viloyatining Guliston shahrida bir oylik chaqaloqni 18 ming AQSh dollariga sotmoqchi bo'lgan ayollar qo'lga olindi. Bu haqda Ichki ishlar vazirligi matbuot xizmati xabar bermoqda. Voqeani muxbirimiz ham o'rgandi. Joriy yilning 23-iyun kuni Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi odam savdosi va noqonuniy migratsiyaga qarshi kurashish bo'limi tomonidan o'tkazilgan tezkor tadbir davomida Sardoba tumani Zomin mahalla fuqarolar yig'ini hududida yashovchi L va M ismli shaxslar 2020 yil may oyida tug'ilgan L ismli shaxsning bir oylik chaqalog'ini 18 ming AQSh dollari evaziga Guliston shahrida sotayotgan vaqtida qo'lga olingan. Tadbir davomida ulardan ashyoviy dalil tariqasida 18 ming AQSh dollari olingan. 9 oy davomida bag'rida saqlagan farzandini shu tariqa sotib yuborishiga uni aslida nima majbur qildi? Guliston keyinki shezir degan bolani ko'rib qoldim. Shavi ot Gulistonganmi deydi, dedi. Boshqa mashinada edi. Turkganmi deydi, dedi. Chunga minib kelaver. Kelgancha qo'ymadi. Kelmadi. Farzandi yo'q bering deb yo'q. Qiynalsam ham o'zim katta qilaman deb o'tib ertalab kelib olib keldim. Shunday olimga pulni tashlab taqdim. Bolam tushib ketayotgan keyin buyoq buni qoldi. Deb qoldi. Agar uy joyim bo'lganda bolani kazermas edim. Katta qilardim o'zim. Nima bo'lganda ham pul uchun odamni sotish mudhish va og'ir jinoyatdir. Jinoyat esa jazosiz qolmaydi. Mazkur holat yuzasidan hozirgi vaqtda Sirdaryo viloyati Ichki ishlar boshqarmasi xodimlari tomonidan tergov oldi surishtiruv ishlari olib borilmoqda.